Nurg'un do'stlar, maladofu qilganda bevas qazon selib qaynatadi. Amaliyoti bu xato bo'lib, bugun sizlarga mushning eng to'g'ri qilish usulini keldim. Qilish usulimi nihoyat oddiy bo'lib, bir qitim ko'rsin chuqum o'rgana olasiz, hamda o'rganish boshlar ketdik. Avval 2 vaqt etilib ekelgan dufini suratdagidek men mushallasi to'g'ri olamiz. Cho'ng kichikligi va cho'ng olib ketmagan asosida men mushallati bo'lsa nihoyat o'lchamlik bo'ladi. Arqadan az miqdordagi ko'k qizil lazni nihoyat ushoq qilib to'g'ri olamiz. Men shunday qilib materialni tayyor qilib bo'ldik, ichishni boshlab ketaylik. Qozon suv quyib, qaynaganda yarim qo'shiq tuz selib, arqadan dufini solgandan keyin tuvoqni yepib 1 minut atrofida qaynatiblar, buni suzib olamiz. Ondan qozonga az miqdorda may quyib, pushchoq to'g'ri olgan go'shtni selib qo'yamiz. Odatda nurg'un do'stlarimiz maladofu qo'rganda go'sht solmay qo'yadi, lekin mana mendek go'sht selib qo'yib qo'yganlar ta'mi nihoyat yaxshi chiqadi. Zanjil, so'mpiyoz, samsoqlarni selib, bir nechini qo'rib, mizlik piroq chiqarib olgandan keyin cho'ng ustamning maladofu teskosini yarim xal solamiz. Cho'ng ustamning cho'ngligi bor deb maladofu teskosning ta'mi va rangi alohida yaxshi chiqadi do'stlar. Ustiga muvofiq miqdorda suv quyib, bir qaynatib etgandan keyin dufini selib, arqadan chimish solmaymizmi do'stlar, mana ma'nodek qozonni silkib turib aralashtiramiz. Buni yana 3 minut atrofida qaynatib olgandan keyin to'g'rab tayyor qilib qo'ygan lazlarni selib, az miqdorda yo'l kraxmal berib, birini aralashtirib etgandan keyin yana muvofiq miqdorda shovsni chechitiblar, taqsigilib iste'mol qilishni boshlasak bo'ladi. Hamon maladufini qilib bo'ldik. Buningda eng diqqat qiladigan ish bo'lsa tuqqanlar. Ham shu dufini qaynatganda qat'iy tuz selishni unutib qolmasanglar, bo'lmasa dufu asalla ezib ketadi. Oxirida qo'llash nihoyat oddiy, haqsiz yurakdan birini besib, piyonlar raynaga gullarni ko'plab yo'llab qo'ysanglar, qo'llingizga rahmat.